Let's go. Gain more marks in English exams, ko'proq ball olish. Highly recommended, judayam tavsiya qilingan narsa. Thirst for knowledge, ilmga chanqoqlik. To thoroughly enjoy. To experience, definition: to experience a high degree of pleasure, satisfaction, ya'ni judayam rohatlanish. Keyingisi, a wider range of language, kengroq til qatlamlari, kengroq so'z boyligi. Vary your speech. Vary your speech, intonatsiyani o'zgartirish, tezlashtirish, sekinlashtirish, nutqni har xil qilish. Keyingisi, ya'ni bu yerda exerciselar boshlanyapti. Birinchisi, birinchi mashq ishlab chiqildi bu yerda. Adhere to your principles, prinsiplaringizga sodiq qolish. Arouse someone's interest, biror kimning qiziqishini uyg'otish. Blonde hair, sariq soch. Come up with a suggestion, biror nima o'ylab topish, taklif. Flatly contradict, nima, judayam biror kimni gapini mutlaqo rad etish. Fundamentally different, tubdan farq qiladi. Go on an economy drive, ya'ni экономичный holatga o'tish, nimalarni qisqartirish, sarf xarajatlarni qisqartirishga o'tish. Keyingisi, heavy rain, bilamiz. Lead a seminar, seminar olib borish. Lick off a paint, bo'yoq yurgizdirib chiqish, bir bo'yash. Play the stock market, stock marketda oldi sotdi qilish. Words of wisdom, ya'ni faylasufona so'zlar, aqlli so'zlar. Keyingisi, shu yerda aytib o'tishimiz kerak, colloquial, collocation bu nima degani? Collocation bu o'zaro birikib keladigan, doim birga keladigan so'zlar birikmasi, ikkita, uchta. Masalan, mana bu joyda grammar, blonde hair so'zi, blonde bilan hair har doim ikkalasi birga keladi, lekin yellow kelmaydi. Aslini olganda ikkovini ham ma'nosi bir, lekin blonde bilan ishlatiladi va to'g'ri varianti, tabiiy va ingliz tilini yaxshi biladigan odamlar mana shu so'zdan ishlatadi ekan. Keyingisi, do mistakes emas, balki make mistakes ishlatiladi yoki make faults kelmaydi, ya'ni fault ham xato degani, make mistake bilan keladi. Ikkita so'z bir biriga mana shu birikib keladi. Agar boshqa so'zni, masalan, fault so'zini qo'ysak bu yerga, mistakeni olib tashlab, xato hisoblanadi yoki do so'zini mistake bilan, ikkovi collocation bo'lmaydi. Collocationlar o'zaro tabiiy muhitda birikib keladigan so'zlar birikmasi va bu juda keng tushuncha.